Bu Asus Expertbook B7 Flip'da çizilgen rasim edi. Hozir uni yaxshiroq o'rganib chiqamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov. Man Sadullo Abdullayevman. Faris Bos. Asus Expertbook B7 Flip. Qalamcha bilan ta'minlangan Intel Core i5 protsessorining 11-chi avlodi 360 gradusga bukladi. 14 dyumlik QHD Plus sifatida 16:10 ekran. Ichiga SIM kart o'rnatish mumkin. Number padga aylanadigan touchpad. Turli xil kerakli, juda ham kerakli portlar. 512 GB PCI Express SSD va operativ xotira 16 GB RAM. Internet rivojlanar ekan, ma'lumot almashinuv tezligi oshar ekan va shu deb odamlar 5G texnologiyasi o'g'asini o'ylab topishdi va ana shu texnologiya mana bu laptopda ham o'rnatilgan. Faqat O'zbekistonda bizga bu narsa kerak bo'lmaydi haldan beri. Bir nechta qanaqadir portlar bor, hamma vazifalar uchun, ichida ham qanaqadir har xil vazifalar uchun funksiyalari bor. Hozir hammasini eslagani ham ulgurmayman. Hozir mana birma-bir eslab chiqamiz. Masalan, display 14 dyumli QHD Plus va undan tashqari mana shu displayda Private View degan texnologiyasi o'rnatilgan. Ya'ni agarda sizning ma'lumotlaringizni boshqa odamlar ko'rmasligini xohlasangiz, chat shu funksiyani yoqib qo'yganingizdan keyin chatdan noutbukingizga qaragan odam ekraningizda nima bo'layotganligini ko'rmaydi. Lekin shuncha qulayliklarga qaramay, bu yerda OLED ekran emas, IPS matritsa. Lekin ko'z yormaydi, shima yo'q. Va undan tashqari ekranning hajmi bu yerda biz o'rganib qolgan 16 ga 9 emas, 16 ga 10. Shu deb sizni ekraningizga sal ko'proq kontent sig'adi, lekin jay uncha bilinmaydi bu narsa baribir. Endi yana bitta mayda funksiya asosidagilardan. Agarda ishda o'tirganingizda va biron bir muhim vazifani bajarib o'tirganingizda yoningizga kelib, uni qilish var, buni qilish var deb hamkasblaringiz jonga tekkanmi? Agar shunaqa bo'lsa, Expertbooklar sizning nolalaringizni eshitishdi va bu yerda bitta band ekanligingizni bildiradigan indikator qo'yib qo'yishdi. Ya'ni ishlayotganingizda uni nimadan yoqib qo'yasiz. Ana, mana bu yongan bo'lishi kerak. Undan keyin siz oldingizga hech kim kelmaydi va band ekan bu bo'ladi deyishadi. Uni yoqish uchun esa FN bilan bir bosish kerak va o'chadi, yoqadi. Mana o'chirib qo'ydik. Undan tashqari ahamiyat bergan bo'lsangiz, qutining ichidan kompyuter bilan birgalikda mana bu qalamcha chiqadi. Sensorni boshqarish uchun. Qalamchani ishlashiga hech qanaqa e'tirozlarim yo'q. Mana ma'lumotida tugmasi bor, buni bosib, kerakli bo'lgan matnlarni bo'lib olib, nusxasini olib olsangiz bo'ladi. Ammo ekranni o'zida qalamchani ishlatayotganingizda g'ichir-g'ichirlar paydo bo'lar ekan, g'ichir-g'ichir qiladigan ovoz paydo bo'lar ekan, mani rosa qiynaydi bunaqa ovozlar, bo'lmaydi menga. Kimga to'g'ri kelsa, to'g'ri kelar. Menga to'g'ri kelmadi. Mana. Undan tashqari qalamning uchi liqillab turar ekan. Shuning uchun har safar uni ekranga tekkizganingizda
shu liqillashni sezasiz. Ya'ni bir yaxlit narsa bilan sensorni boshqarayotgandek bo'lmaysiz. Har safar shiq-shiq-shiq-shiq qiladi. Qalam keyin kerak bo'lmaganda esa mana magnit orqali mana yoqqa o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi, uni tushib ketmaydi. Endi agarda klaviaturasiga o'tadigan bo'lsak, klaviaturasi qulay, yumshoq, je unaqa yoqimsiz ovozlarni chiqarmaydi. Bo'ladi. Undan tashqari bu klaviaturani ajratib turadigan tarafi FN 1 dan 4 gacha bo'lgan tugmalarga maxsus vazifalarni o'zingiz biriktirib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, FN 1 bossangiz, mana mana bu indikator yonishi mumkin. FN 2 ni bossangiz, Bluetooth yoqilishi mumkin. FN 3 ni bossangiz, maxsus bir papka ochilishi mumkin va hokazo. O'zingiz vazifalarni o'zingiz hal qilasiz qanaqa bo'lishini. Undan tashqari aytib o'tgandek, touchpad bu yerda number padlik. Masalan, mana bu yerda joylashgan raqamlarni ba'zi bir paytlarda noqulay bo'ladi uni bosib o'tirgani. Ana shu paytlarda number padni yoqasiz va u sizga dialpad sifatida xizmat qiladi. Lekin touchpad number pad holatiga o'tganda u touchpad vazifalarini bajarishni to'xtamaydi. Ya'ni harakatlaringizga qarab touchpad o'zi nima qilishni xohlayotganingizni tushunib olib, kerak bo'lsa raqamlarni terib beradi, kerak bo'lsa oddiy sichqoncha sifatida ishlab uradi. O'zi Asusdagilar boshqa ishlab chiqaruvchilarga qaraganda ancha harakat qilishadi. Har xil widgetlari bor. Notebooklarni ham boshqacha yaxshiroq sifatda ishlab chiqargan harakat qilishadi. Keyin notebookni endi sotib olganingizda ichida allaqachon Windows o'rnatilib bo'lgan bo'ladi boshqalarga qaraganda. Va undan tashqari ular o'z ilovalarini ham o'rnatib qo'yishadi boshdan. Masalan, My Asus degan ilova bor shuning ichida. U ilovani yordamida siz telefoningizdan istalgan payt kompyuteringizga ulanib olsangiz bo'ladi va kompyuteringizni boshqarsangiz bo'ladi. Va juda ham ko'p boshqa sozlamalari bor u yerda. Keyin safar aytib beraman. Hop, endi bu onlayn uchrashuv bo'layotgan payt bu kompyuter sizni uyaltirib qo'yadimi yo'qmi 2 gram to'xtab o'tsak. Ovozni sun'iy intellekt yordamida tiniqlashtirib beradi va atrofdagi shovqinni pasaytirib beradi kompyuter. Shu sabab hamkorlaringiz sizni ovozingizni tiniq eshitishadi, ammo baribir qo'shiq ayta olmaysiz. Portlariga o'tadigan bo'lsam, bu yerda 2 ta Thunderbolt portlari bor, bitta HDMI, bitta USB 3.2, ikkinchi generation mini HDMI, mini jack, yana bitta 3.2 USB, ovozni pasaytirib ko'paytirish uchun tugma, o'chirib yoqadigan tugma, aytgancha barmoq izi skaneri o'rnatilgan bu tugmada SIM karta porti va qo'shimcha display uchun port bu. Undan keyin Kensington porti ham mavjud. To'g'risini aytsam, birinchi marta SIM kartali laptopni ko'ryapman. Demak, SIM kartani ulab qo'yib, istalgan joyingizda internetga kira olasiz bu noutbukda. Ammo bu faqat biznes uchun mo'ljallangan kompyuterligi bilinib turibdi, chunki masalan SD kartani ulasangiz bo'lmaydi bu yerga, faqat adapter yordamida. Aytgancha, masalan, mana bu port yordamida Ethernet ham ulab qo'ysangiz bo'ladi. U uchun adapter qutisining ichidan chiqqan. Aytib bo'lganimdek, mana bu o'chirib yoqish tugmasini ustida barmoq izi skaneri o'rnatilgan va undan tashqari barmoqdan tashqari siz yuzingiz bilan ham kamera orqali bu kompyuterni ochsangiz bo'ladi. Sezilyapti qanchalik qiziq kichik qobiliyatlari ko'pligini bu kompyuterda. Kamerasi aytgancha 720 piksellik va shundoq kamerasining tepasida kichkina imdod suradigan tugmasi bor. U yordamida kamerani parda bilan bekitib qo'ysangiz bo'ladi. Shunaqa ishlatishga zo'r ekan, maqtavotgan ekan Technoplov. Endi demak, o'yin o'ynasa ham bo'lar ekan deyishingiz mumkin. Yo'q. O'yin o'ynagan sal-pal qiynalasiz. O'ynasangiz ham haligi 2D o'yinlarni o'ynashingiz kerak bo'ladi yoki og'ir bo'lmagan o'yinlarni o'ynashingiz kerak bo'ladi. FPS balaroq bo'lsin desangiz. Bu yerda esa masalan CS:GO 20-30 FPS da ushlab beryapti o'zini otishmachoq paytlarida. Bu esa deydi, g'alabaga qozonish uchun kamlik qiladi. Agarda boshqa testlar yordamida ExpertBook'ni sinab ko'radigan bo'lsak, marhamat, mana PC Mark 10 ning natijalari, 3D Mark ning natijalari va undan tashqari SSD'sining ham o'qib va yozish qobiliyatlarining tezligi. Xullas, noutbuk prezentatsiya qilish, ishlash, o'qish va hokazolar uchun juda ham yaxshi to'g'ri keladi. Men masalan, anchadan beri o'yin o'ynamayman. O'ynasam ham mana jahonni kompyuterga o'tirib o'ynayman keyin. U ham 3 kunda bir marta. Shuning uchun menga o'xshagan odamlar uchun gaming uchun kompyuter kerak emas. Hamma narsani bajara oladigan kompyuter kerak va hamma narsaga ulana oladigan kompyuter kerak. Ana shunaqa odamlar uchun ayniqsa bir xilda mamnaqa planshet sifatida kompyuterni ishlatib o'tirmoqchi bo'lgan odamlar uchun to'g'ri keladi. Faqat mana men bu qalamchasi g'ichillamagan deydi. Aytgancha batareykasi haqida aytmadim-ku. Batareykasi
agarda o'rtacha yorug'lik bilan kompyuterni ishlatsangiz va faqatgina ofis vazifalarini bajarsangiz, taxminan 10 soatga yetish kerak. Shunaqa gaplar. Texnoshpazlar, texnologiyalar rivojlanib ketyapti, noutbuklar bilan planshetlar bir bo'lyapti. Asus ga esa harakatlar uchun 5, biznes uchun noutbuklar bor, o'yin uchun alohida ROG kompyuterlar bor yoki TUF gaming kompyuterlari bor. Bu mani rostdan shaxsiy fikrim. Reklama bo'lgani uchun emas. Siz esa Texnoplov kanal dedingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar, bizni qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Ne yapışmayaptı? Backstage. Alo. Alo. Sadullah Abdullayev kerak. Man Sadullah Abdullayev man. Faris bos. Ekanligingizni bildiradigan indikatorni qo'yib qo'yishibdi, mana qaranglar. Band ekanligingiz. Dial pad sifatida madr bo'lib ketdi. Андрюха.